Qarab turib, shu darajada xizmatimni qilib bergin. Har safar ko'chaga chiqqanimda san uchun butun vujudim bilan ishlab kelay. Mana o'sha fitrat. Mani hislatimni ko'rmoqchi bo'lsa, agar ro'paramda fitrati esdan chiqib qolgan erkakka o'xshab tortishadigan ayol bo'lsa, o'zim bilaman nima qilish kerakligini. Shunchaki ikki og'iz so'z bilan "Baxtli bo'l, ishlaringga rivoj" deb turib, дальше davom etaman. Man erkakman, manda bunga immunitet shakllanib bo'lgan, ya'ni nimaga yo'qotishga. Yo'qotish hech qachon erkakka og'ir kelmaydi. Esimizni tanibmizki, yo'qotamiz, oddiy narsa. Bizni sovuqqonlikka yoyadiyu, shunchaki yo'qotib o'rganib qolganmiz, xolos. Yo'qotish ayolga og'ir keladi, ulardan ko'p narsa so'ralmaydi. Shunchaki fitratingni ushlab ber, man erkaklik hislatimni qo'yib beraman. Ko'chada charchab kelganimda manga "Nimaga charchadingiz?" deb so'rama, shunchaki восстановление bersa yetadi. Yo bir trendga chiqib ketgandagi temalarda gapirdiyu, erkak ayol uzr so'ramaydi, boshqa so'ramaydi. Причем bu yerda uzr? Mani videoyimni ko'rgan bo'lsanglar, ertalab salom bersa yetadi. Hech kim bir biridan uzr so'rashga обязан emas, Akmal. Uzr shart emas, salom berish kerak, hurmat qiladi. Agar hurmat qilmaydigan bo'lsa, erkak kishi hurmat qilinmagan joyda eng высший сорт любовь bo'lsa ham ketadi, eng четкий sevgi bo'lsa ham ketadi baribir. U hurmat talab qiladi.